Onlayn real vaqtdagi 18:40-12-kunda pasportim pravandi. Ko'rsatyapman, lekin bular protokol tuzishadi. Yuqoridagi videoni ko'rdingiz. Baraka topkurlar hech qachon biror kishini fikridan kelib chiqqan holda asos bo'lmasa harakatni amalga oshirmang. Biror kishi sizga aytayapti, haydovchilik guvohnomang bo'lmasa ham pasporting yoki ID kartangni elektron nusxasini GAIga ko'rsatsang, YPX xodimiga seni jarimaga tortmaydi degan fikrni aytsa, ishonib ketavermang. Uni asosi bo'lishi kerak. Bo'lmasa faqatgina bu narsa o'ziga zararga ishlaydi. Mana keltirib o'tamiz. Vazirlar Mahkamasining 2024-27 dekabrda 897-sonli qarori qabul qilingan. Aynan o'sha qarorda qanday turdagi hujjatlarning elektron nusxalari va o'sha nusxalar qanday faoliyat uchun o'tishi belgilangan. Bularning ichida notarial idoralar, banklar hamda aeroportlarning ichki reyslari, temir yo'l transport vositalarining ichki reyslari va davlat xizmatlari ko'rsatishning ayrim sohalari belgilab o'tilgan. Boshqa yo'l transport vositasidan, avtotransport vositasidan foydalanishda seni oldingda pravang bo'lmasin degan narsa yo'q. Bundan tashqari, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 135-moddasida ham aynan avtotransport vositasini boshqarayotgan shaxsni yo'l qoidalarida belgilangan tartibda qanday hujjatlar bo'lishi lozimligi belgilangan. Aynan o'sha moddada sizni oldingizda haydovchilik guvohnomasi, pasport yoki ID kartani asl nusxasi bo'lishi kerakligi belgilangan. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, yuqorida sanab o'tilgan hujjatlarni doimo oldingizda olib yurishga odatlaning. Birovni aytgan gapiga shunchaki ishonib ketavermang. Bu faqat o'zingiz uchun zararga ishlaydi. Hamda ushbu videoni haydovchi yaqinlaringizga jo'natib qo'ying.